Hammaga salom bolalar, sizlar bilan men Asken UZB. Nomimni endi bat Asken UZB qo'yaman. Bugun man dahshat zo'r top 9 ta modlar uchun tayyorlab qo'ydim. Shulardan 9-o'ringa o'tamiz. Top 9-o'rin mod ozgina mana shunaqa, mana shu modni tortsalar ozgina grafika o'zgaradi. Mana mana shunaqa titanlar modi. Yo'q, top 10 ta mod ekan, adashib ketdim. Bitta modimizni esimdan chiqarib yuboribman-da. Top 10-o'rin modni ko'ryapsizlar. Mana shunaqa animatsion. Ha, bu urushtiradi. Buni bilaman-ku. Kim yutadi deb o'ylaysizlar shu yerda? Eng kuchlisi men skelet titan yutadi deb o'ylayman. Ana. Tak, masalan, buni manday urib, endi esa buni ursak, yo'q. Ha, o'l, ikkita tayoqcha bo'lishi kerak. Mayli, meni, короче, top 9-modga o'tamiz. Bu modlar qayerda olaman desalaring, men yaqinda yangi Telegram kanal ochaman. Telegram kanalimda modlar tashlab qo'yaman. Faqat bu video 10 ta like yig'sa. Mana bu golemlar. Mana. Golemlar shunaqa har bir bloklardan bor. Endi hammasi emas-ku. Sizlarga shulardan eng chiroylisi qaysi? Yo'q, qaysi biri eng kuchlisi? Shuni kommentga yozib ketinglar. Mana man uchun izumrud bedruk deymikan. Chiroylilikka bo'lgani uchun men uchun chiroylirog'i bu bitta obsidian deyim. Mana bu ham chiroyli ekan. Mana shulardan eng chiroylisi men uchun mana shu yellow obsidianligi. Bo'lmasam top 8-o'rin modga o'taveramiz bolalar. Top 8-o'rin mod nima ekan endi? Ha, mana shunaqa uncha kerakli mod emas. Mana bir necha narsalar solsa bo'ladi. Bu ikki xil jiti bor. Qizil yurarmidi? Bular kamiga moblar bilan urushadi. Kamiga ularga agar siz yo'q, yozaveray. Apple, ya'ni olma. O'ldirib tashlabdi-yu, chichib qo'y. Urushni bilmas ekan. Olma yedirsalaring u siz bilan yuradi. Qayoqqa borsalaring. Seriallarga kerak bo'ladi agar. Tak. Qaysi biri yurarkan, qaysi biri yursa o'sha orqalarni yuradi. Mayli. Yo'q. Bular Supermenlar ham zo'r-ku. Bo'lmasam top 7-o'rin modga o'taveramiz. Tak, biz hozir 6-o'ringa o'taveramiz dedimmi? Yettinchi o'ringa o'taveramiz erinmay. Lekin biz hozir lekin yettinchi o'ringa keldik. Mana shunaqa modlar, mana shu, qaranglar, чёткий da, чёткий. Yangi serial olaman men yaqinda. Qaranglar, mana press. Bu yerda mana shunaqa, mana qolganlari qiziq emas, hammasini bilib oldilaring. Bo'lmasam top 6 va 6 modga o'tamiz. Bular yana bitta xato narsa. Modlar rostdan 9 ta ekan. Men 10 ta mod tortdim deb o'ylabman. Modlarni qo'yib olgan o'rinlarga sanamasdan 10 ta deb yubordim. Lekin bitta donaga adashgan ekanman. Bo'lmasam bu mod u degani nechinchi o'rinligini bilamiz. 6. Bu mod, tak. Bu 5-o'rin bo'lsa kerak. Bugattilar mana 2019-yilda Bugattilari. Chunki ovozni chiqaray. Ko'ryapsizlar, zo'rligini. Bo'lmasam biz top 4-modga o'tamiz. Bolalar, mana 3-o'rin mod Shader deydi. To'g'ri, har holda qanday 5-o'rinda 3-o'ringa o'tib ketyapti desalaring, 4-o'rin mana shunaqa pullar har xilcha. Keyin obuna bo'linglar ey. Avvallari Obil TVda obunachisi 75 ta bo'lib to'xtab qoluvdi. Menda minutda ko'paygandi. Endi hozir esa meniki 365 ta bo'lib qoldi. Ularniki minutda ko'tarilyapti. Menga yoqmayapti bolalar. Mana 4-o'rinni ko'rdingiz, mana 3-o'rin Shader ozgina qotyapti. Cho'tki Shader qaranglar, pizda chiroyli. Uy. Bo'lmasam 2-o'ringa o'tamiz. Bolalar, 2-o'rin modga keldik hozir. 2-o'rin mod avtomatlar modi. 12 gagov. Buni anons qilsa shunda bitta. Mana unikini bilaman. Mana 760. Mana buni qarang. Asa chiroyli. Ozgina pasaytirish kerak. Qaranglar. O'qin tugatdik mana. Nimasi chur dahshat chiroyli. Menimcha 10 ta like yig'ish kerak. Sizlarga tasavvur bu modda. Shuning uchun 10 ta like. 10 ta like emas, 100 tadan ko'p qilib yuborishimiz kerak bo'ldi. Sizlar uchun 10 ta like dedim. Endi yig'olmasak, bu yerda hammada ko'p like. Hamma top 10 ta eng zo'r modlarda dahshat ko'p like. Menda esa lekin kameraga qilsa uyat bo'lib qolaman. Bo'lmasam eng qiziq narsa top 1-o'rin modga o'tamiz. 1-o'rin mod mana. Bu oddiy jitlo. Hop, nima deb o'ylabdi? Nima bu? Hech narsa yo'q bo'lsa desalaring, bitta narsa bor, sezganlar sezdi. Boshi bu modda boshi adam ketadi. Top kimdirlar top qo'ydi, bu animatsiya mod, animatsiya. Mana jitlni sinab ko'rganman animatsiyasini. Mana cho'tki dahshat chiroyli. Bat ozgina grafika o'zgarmadi. Sizlar qaranglar. Mana chatga. Hamma biladi buni. Agar kill kuchukcha deb yozsa ham hamma moblar o'ladi. O'lishni qaranglar animatsiyasini. Chiroyliligini bo'ldi. Dahshat chiroyli. Bular paydo bo'laveradi, bilasizlar, bular cheksiz paydo bo'ladi. Faqat bularni o'lish animatsiyali bo'lmadi. Yo'q bo'lib ketdi jasadlari. Mana agar biz qaychi buni kessak, hech bunda animatsiya yo'q. Kessak animatsiya bo'larmikan? Sinab ko'ramiz. Agar o'xshamashi ham mumkin. Bu mod o'xshamashi mumkin edi, shuning uchun uncha dahshatni tortgani yo'q. O'xshamadi. Bo'lmasa bolalar kanalga obuna bo'linglar. Agar bu video 100 ta like chiqsa, men Java'ga top 10 ta modlar qilaman. Java'ni hamma biladi. Java bu kompyuter. Bo'lmasa video tugadi.